Yedin mi göğüş? Mana. Alimbek. Bari mana joyida bo'ldi. Suylab turing mana. Video qilib otasizmi? Ha, video. Ha, mana. Mana. Algıla. Atov. Açtan alın, açtan. Ha, qani. Mana, ha, qani. Mana. No'xatdan qo'shib. Yo'ldosh. Ke. Xudo shukur mana bir tug'ishganlar bugun mana cho'g'ilib, bir suylashib turaylik deb mana O'g'uzg'a akam bugun bir siylab qo'yayin ketayin deb bizni buni siylab bir fatihamiz olayin deb harakat qilib turgan yeri. Karimni ham Xudoy saqlasin, qayoqda bo'lsa tinch olsin, topganlarga Xudoy baraka bersin, yaxshi ishlab, yaxshi yursin qayoqda bo'lsa ham. Bo'ldi, rahmat. Aytganing kelsin. Yaxshi kuyovlardan, yaxshi kelinlardan nasib qilsin. Siz buni istayvering. Tortib qo'ydim mana. Bo'ldi. Qani?